xalqimiz uchun milliy o'zligimiz, bebaho ma'naviy boylik buyuk qadriyatdir. Kimda kim o'zbek tilining bor latofatini, jozibasi va ta'sir kuchini, cheksiz imkoniyatlarini his qilmoqchi bo'lsa, munis onalarimizning allalarini, ming yillik dostonlarimizni eshitsin. Baxshi va hofizlarimizning sehrli qo'shiqlariga quloq tutsin. Garchi zo'rlik qilganlarni yoqtirmadim, she'r yozdim, bo'lak ishni qotirmadim, tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam eziladi bag'ri dilim, ona tilim kechir meni, ona tilim. Sen bo'lmasang nima bizga silliq she'rlar? Bu dunyoda tili yo'q-ku, dili yo'q erlar, bahoying-ku berib ketgan Ali she'rlar, yuragimning to'ridagi so'lmas gulim, ona tilim kechir meni, ona tilim. Bir qarasam har she'ringda ming jilonlar, har novdangda, har mevangda ming jilolar, Qodiriylar, Cho'lponlar va Abdullalar, sening qaytgan kuning, men tug'ilgan yilim, ona tilim, ey muqaddas ona tilim.